Nimaga oson deysizlar, aka? Oson demasizlar. Toshkentda shunaqa oson deyiladi-da. Ajoyib, she'rlar, rosa havas qilaman. Men ham Andijonda yurgan paytim перевал dan o'tganimdan keyin сразу men ham Toshkent shevani yoqib olardim. Nimaga shunaqa qiladi, aka, viloyatliklar? Bilmayman uni man, chunki Bilmaysiz. toshkentlik bo'lganim uchun ham bilmayman. Havas qilamizda, aka, toshkentliklarga. Ya, hazillashyapman, boringizga shukur, aka. Xullas, aka, qiynalmadingizmi, yaxshi o'ta oldingizmi? Alhamdulillah, yaxshi. Imtihonni o'tyapti turganlarga bizni o'zimizni bir milliy traditsiyamiz bor maktabimizda, aka. Hop. Qanaqa, ko'rsataymi? Mayli. Jahli chiqmadimi? Yo, nimaga jahli? Yamidi kuda. Aka, Ay. xafa bo'lmaysiz endi. Nima bu, sizdan esdalikmi endi manga? Esdalik, meni eslab yurasiz. Oynangiz, лобовой ingiz ozgina yorildi, lekin aka, o'sha yorilgan joyida ko'rib meni eslab yurasiz, брат. Inshongiz tuzatib berar endi buni. Sun'iy bo'lib o'xshab qolmadim, ha? Haqiqiy qildi lekin, akalar, men atimoni sindirdim, borib. Noto'g'ri bo'ldi. Aka, Mayli. noto'g'ri tushunmang. Ya, Просто ya, esdalik uchun, брат. O'zingiz ehtiyot qiling. Rahmat. Rahmat, akajon. Sizga rahmat so'kmaganingizga. Ya, nimaga so'kkanman, aka? Urdingiz-ku. Qo'lingiz og'rimadimi? Og'ridi, aka. Bilet. Nima, ochilmayapti? Qulflab qo'yganman. Eshik ochilmayapti. Torting qattiqroq, aka. Aka, meni ushlab turing-da. Qoching. Bo'lmadi. Ey, mashina dabdala bo'lyapti mani. Qo'y mashinangizga. Aka. Ay, bilan. Qutulganimga shukur. Yana bir hafta где-то yurganda meni urishni boshlardim, очки sini minnat qilaverib.